Оперативно-профилактическое мероприятие, направленное на выявление пресечения незаконной миграции. Россия был крупным мигрантным чекарем борщ лягучун, учу за алтмиш алтом миллион рубль сафлаган на малом кулде. Я на он тор на фар мигрантка дан штраф саланде. Тория Российской Федерации 14 нелегальных мигрантов привлечены к административной ответственности. На каждого из них наложен штраф в размере 5000 тысяч рублей. Эндлекта мигрантлар Россия да вид на жительство ололмаслига ham mumkin hammaga assalomu alaykum sizlar bilan men qilichbek rossiyada ishlab yurgan aka ukalar opa singillar obunachilarimiz sizlarga so'nggi yangiliklarni yetkazishga biz tayyormiz sizlar xabarlarni videoroligimizni ko'rishlikka tayyormisiz tayyor bo'lsalaringiz videoroligimizga bitta мощны laykeni bosib qo'ying bu jalka emas kanalga подписаться va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz xursand bo'lar edik Iltimosimiz bajargan bo'lsangiz sizlarga kattakon rahmat Демак, мы в хабарларда башлим. На батагриетадбарда яна 18 навар мигрантлар колга олнган, улардан 14 наварга 5000 рублейдан штарф олнган. Главного управления МВД России по Московской области в поселке Случайный проведено оперативно-профилактическое мероприятие, направленное на выявление пресечения незаконной миграции. В ходе рейда по информационным учетным базам проверен 21 уроженец одной из республик Средней Азии. Всего в результате операции составлено 18 административных протоколов. Из них за нарушение режима пребывания на территории Российской Федерации 14 нелегальных мигрантов привлечены к административной ответственности. На каждого из них наложен штраф в размере 5000 рублей. Три иностранца будут выдворены за пределы страны. shu o'rinda eslatib o'tamiz bu reyd tadbirlari yilning oxirigacha davom etadi va keyingi yil ham davom etishligi kutilmoqda shuning uchun hurmatli obunachilar dokmentlarni toza qilib yurishlikka harakat qiling sizlar. bu yil 40 ming migrantni chiqarib yuborishlik uchun 366 million rubl sarflaganini ma'lum qildi bu haqida rossiya federatsiyasi prezidentining millatlararo munosabatlar bo'yicha kengashi a'zosi rossiya federatsiyasi jamoatchilik palatasi a'zosi margarita lyanje ma'lum qildi bu yil biz ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan 40 ming migrantni deportatsiya qildik bu bizning byudjetimizga jiddiy yuk biz huquqbuzarlarni mamlakatdan olib chiqish uchun 366 yuz oltmish olti million rubl sarflashga majbur bo'ldik deydi bu xotinning so'zlariga ko'ra so'nggi paytlarda ko'plab etnik nizolar bo'lib mehmonlar o'z mamlakatidan ko'chib ketmoqda odamlar pul topish uchun kelsa pul toping agar odamlar mamlakatimiz tashqarisida sodir bo'layotgan voqealarga nisbatan siyosiy pozitsiyani bildirish uchun kelgan bo'lsa iltimos chamadoningizni vokzalga qoldiring dedi lyanshkin lyanshkinmi lyanshmi точный o'qiy olmayapman bu ismni bunaqa simni birinchi marta eshitishim bizning ko'p narsalarga hozirgi yumshoq munosabatimiz podsovet davridan qolgan biz bir davlat fuqarosi edik degan noaniq munosabatga asoslanadi biz bir mamlakat fuqarolarimiz lekin 50 yoshga to'lgan odamlar bilan va agar bizda boshqa darsliklardan foydalangan holda o'qigan va tajovuzkor bo'lgan yoshlar bo'lsa bu boshqa voqea bunday muhojirlarga nisbatan hukumat siyosati albatta qattiq bo'ladi va jamiyat bu qattiq qo'llikni qo'llab quvvatlaydi deb ta'kidlaydi lyansh u shuningdek rossiyaga nisbatan mamlakatda ilgari bo'lmagan tajovuzkor qattiq islomni o'rnatishga urinishlarini e'lon qildi bu gapi bilan nima demoqchi bu kelinglar vid haqida yangi ma'lumotlarni sizlarga o'qib beraman albatta bundan oldingi xabarimiz ham va bu xabarimiz ham mana bu joyda chiqib turadi xo'p rossiya nihoyat muhojirlarning soxta nikohlariga qarshi kurashishni boshladi va ularni rossiya fuqaroligidan mahrum qilish mumkin bo'lgan jinoiy moddalar ro'yxatini sezilarli darajada kengaytirdi davlat dumasi chet ellik mutaxassislarning soxta nikohlariga qarshi kurashish bo'yicha qonunchilikka o'zgartirishlar kiritdi umuman olganda ikki ming yigirma ikkinchi yilda shu asosda ellik to'qqiz mingta xorijiy fuqarolarga vaqtinchalik yashash uchun ruxsatlar berildi bundan tashqari olingan fuqarolikdan mahrum qilinishi mumkin bo'lgan moddalar ro'yxati to'rt baravar ko'paydi deya xabar bermoqda demak shunaqa yangiliklar hurmatli obunachilar o'ylaymanki, bugungi videoli roligimiz sizlarga yoqdi albatta kanalimizda mehmon bo'lsangiz videoga lake bosing podpisatsiya tugmasini bosing va qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying обязательно shart nima uchun keyingi yangiliklarimiz birinchilardan sizlarga yetib boradi va o'tkazib yubormaysiz kanalimizdan va videomizdan uzoqlashmagan holda esa mana bu ikkita yondagi videoni ustiga bosib bemalol ko'rishlaringiz mumkin sizlar bilan har doimgidek qilichbek bo'ldi keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr sog' bo'lasizlar